Assalomu alaykum, homiylar. Hamma chiroqlarni qaranglar, chiroqlar. Kunduz kuni chiroq yoquv. Lekin hali kechqurun qorong'i tushganda bir 6:30-7larda shu chiroq o'chuv bo'ladi. Albatta qop qorong'ida zinadan tushib chiqib yurishga to'g'ri keladi. Mana ketar paytda chiroq yo'q. Ertalab kelsang chiroq yonib turgan bo'ladi. Kechqurun ketayotganingda esa mana bunaqa qop-qorong'i bo'ladi. Ana. Shunaqa gaplar.